video qilmayman deymani majbur qilishadi. Xullas qarang. 100 million ketdi pulingiz. Avvalo Xudo. Men ham ana emasman. Men Xudodan qo'rqaman. Birorta kasalim natija olmasa, undan ko'ra ko'proq siqilaman. Undan ko'ra ko'proq o'sha natija olmagan holatda gaplashishni o'zim yoqtirmayman. Yomon ko'raman. O'sha holatda yuzlashib qolmaslik uchun maksimum rezultat qilishga harakat qilaman. Chunki noiloj, chorasiz holatdagi bemorni ko'rish vrach uchun o'zini ishiga nisbatan sovush paydo bo'lishni boshlaydi-da. Yaxshi ko'rgan ishiga nisbatan. 3 ta o'xshamagan kasal kelib qolsa o'zimga, o'sha kun ishoning kayfiyatim dabdala bo'ladi. Agar 5 ta yoki bitta, 2 ta rezultat bilan kelsa, charchagan paytingiz kayfiyatingiz birdan ochilib ketadi. Biz xohlaymiz bemordan ko'ra ko'proq rezultat qilishni. Endi ekomi, tabiiymi hammasi Allohdan. Alloh beraman desa 18 yoshli qiz bilan 45 yoshli ayolni yo 40 yoshli ayolni eko boshlaganmi? 18 yoshli qizda o'xshamay 40 yoshli ayolga o'xshab ketgan. Endi qarang, 18 yoshli qizga men 80% rezultat beraman. 40 yoshli ayolga 20% beraman. Lekin Xudo ol pulimni bunga beradi, bunga bermaydi. 100 million pulim ketdi deyapsiz. 5 ta eko qilinishingiz aniq. Eringiz urug'ini soni 7 million bilan tabiiy homiladorlik men hali shaxsan ko'rmagan. 7 million urug' chiqqan. Eko qilishgan. Nech pul ketdi dedingiz? 100 million pul ketdi. Lekin nechta folikul olishdi? 5 dona. 5 dona folikula bu inson boshqara oladigan narsa-da. 5 dona folikulasi bo'ladigan bemorlarimga men 10% dan ziyod garantiya bera olmayman. U yerda folikulaning soni emas, u folikulaning sifati. U folikula bilan erin urug'ini qo'shgandan keyin embrionlarda sifati, nogironmi, nuqsonmi, nechta chiqadi. Men unda urug'ga qarayman-da, ayolda folikulasini ko'raman-da, azospermiya bo'lsa, xo'p, buni urug'i chiqqan taqdirda ham ayolni folikularni zaxirasi yetadimi eko qilishga? Qanaqa sifatdagi embrionlar chiqadi? Men ekoni rezultati haqida miyamga birdan xarita chiziladi. Chunki men u jarayonning oxiriga ko'p borganman-da. Androloglar, ginekologlar faqat bir tomonlama yondashadi uchun o'zini ishini qiladi, chiqadi, lekin erta natija bola kerak. Bu ishlarni hammasi bola qilish uchun o'zi harakat qilinyapti, to'g'rimi? Kitobda yozilmagan 100 minglab bemorning tajribasi bor kompyuterimda, misol uchun. Menga rezultat uchun 10 tadan ko'p folikula bo'lsa, masala ishonch bilan ishlang. 10 ta folikula bilan 3 ta embrion, 2 ta embrion, men sog'lomlik haqida gapiraman. 5 ta embrion bo'lib 5 oy ham nuqson bo'lsa nima keragi bor? Avvalo Xudo inson qiladigan ishlarni maksimum professional qilish kerak. Bemorga tushuntirish kerak, "O qizim, yo singlim 5 ta folikula. 5 ta folikuladan nechta embrion chiqadi bilmayman, chunki erining urug'i yomon, 7 million urug' sifatsiz. Morfologiya 1 yo 0 yo 2. Embriologiya laboratoriyani full qiling. Stimulyatsiyani to'g'ri qiling va androlog sifatida erkak urug'ini zo'r qilishga ko'taring. Maksimum ko'tarasiz, baribir kafolat bermaysiz qanaqa chiqadi oxirida. Uni embrion qiladi. Zo'r lechina qilasiz, baribir embrion qo'yib boradi. Ayolda folikularning sifatini zo'r qilingda, keyin Xudodan o'tirib namozga so'rang. Endi u yoqqa boshqara olmaysiz, opa. Ana shu inson boshqaradigan 3 ta 4 ta omillarni full qilish kerak, professional tarzda qilish kerak, mas'uliyat bilan. Ha 3-4 pulni olib ket, Xudodan demas kerak. Demak, erkakni ko'tarish kerak, bor imkoni boricha ko'tarish kerak. Ayolda tuxumdon zaxirasini imkoni boricha sifatini, hayot sifatini, uxlash, dam olish, to'g'ri ovqatlanish erkakdan qilish kerak. Embriologiya laboratoriyasi eng zo'r apparatlar, eng zo'ri bilan zalotoy standart bo'yicha jihozlang. Stimulyatsiya protokollariga bu yerda tajriba kerak bo'ladi endi. Hamma narsa qon analiziga, fezga, elgaymga qaramaydi. Protokollar ko'p qilgan bo'lishingiz kerak. Ko'proq stimulyatsiya protokol qilsangiz, sizda o'sha bu bemorda qanaqa folikula chiqishini, qanaqa sifatdagi folikula 25 ta folikula chiqadi, ichidan 5 tasi yaxshi chiqishi mumkin. Tushunyapsizmi? Bu hayot sifatiga, uyqusiga, turmushiga bog'liq yoki protokollariga bog'liq yoki ekoga noto'g'ri podgotovkasiga bog'liq. Har xil uydagi jig'ibig'i, ovqatlanishi, uyqusi, asabi, qaynonasi, eri bilan tortishishlarga bog'liq. Siz o'zimiz inson qiladigan tomoni, bemor o'zi tomonini yaxshilasin, professional yondashsin, vrach o'zi tomonini professional yondashsin, embriologiyasi zo'r bo'lsin, keyin Xudodan so'rash kerak. Lekin men 5 ta folikula bilan mana bemorlarim bilishadi, ekoga olmayman. Chunki u yerda rezultat 5-10%. $6,000 pul, bu kichkina pul emas. $6,000 pul beryapsiz. O'rtog'ingiz keldi, biznes boshlaymiz deyapti. 90% bankrot bo'lasan desa qilasiz, qilmaysiz. Avvalo Xudo, bola to'g'ri, mevasi shirin, mevasi shunga arziydi qiladigan harakatlarimizni.
Lekin ana u kichkina pul emasda odamlar uni qiynab topadi. Men bilaman qanaqa topishini. Sasib yotgan pul bo'lsa ham olib kelib shkafsiz olib kelib mana deb qiynab topadi. Oylikda ishlaydi. O'zbekiston xalqini bilasiz-ku. Qiynab topamiz. Shuning uchun inson qiladigan omillar biz birinchi rengenlarni ko'ramiz, zaxirani ko'ramiz, urug'lar sifatini ko'ramiz, bemorni yoshiga hisoblaymiz, irsiyatini ko'ramiz, anamnez yig'amiz, keyin necha foizda rezultat olaman desa, keyin men rezultat haqida gaplashib beraman. O'zim 80% ishongan bemorni qilatiraman, lekin 10%, 15%, 20% desa boshqa variantlarni ko'raylik, undan ko'ra tabiiy harakat qilaylik yoki yig'aylik, follikullarni degan narsani aytishim. Hammasi xudodan. Lekin biza o'zimiz inson qo'ldan keladigan narsaga ko'z yumib ketmaslik kerak. Uni to'g'ri olib borish kerak.